Mana, qizlar, sizlarga yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun hammasini ochdim. Mana, коробка lardan ochib chiqdim. Mana bu bizani o'sha пенка miz. Bu o'zi ichi tarkibi mana suv bo'lgani bilan mana bu yerdan o'sha bosib chiqarilganda shunaqa nozik пенка bo'lib chiqadi. Yuzingizda shunaqa yumshoq yotib beradi, нежный пенка bo'ladi. Yuzingizni shunaqa chiroyli toza qilib beradi, идеальный yuvib tozalab beradi. Bu hammasi корейский texnologiya asosida ishlab chiqarilgan. Mana, yozuvlardan ham bilsanglar bo'ladi. Mana bu пилинг gelimiz xuddi ichida mayda qumi borga o'xshaydi. Yuzingizni nozik, yengil tozalaydi. O'sha тональный dan qolgan hamma kirlarni, changlardan qolgan kirlarni hammasini olib beradi. O'lik terilarni olib berib, yangi, свежий teri chiqaradi ham yuzingiz oppoq bo'lib oqartirib beradi bu. Mana bu tonik ham shunaqa zo'r, qizlar. Mana, anaqa shunaqa sepiladi, удобный rosa sepishga. Yuzga shunday sepasiz.